Assalomu alaykum. Men Instagramman. Menda originallik mujassam. Menda rasm, video qo'yish mumkin, kommentariy, layklar bosish mumkin. Kalla ishlasa, bilan topishing mumkin. Salom, men esa Telegramman va men dunyodagi eng tezkor messengerman. Men sizni bir zumda sharmanda yoki mashhur qilishim mumkin. Hello, men esa Facebookman. Menda faqat original soat tutganlar va iPhone ishlatganlar o'tiradi. Elegant insonlar. Qani menga keling. Ey, niye anlaklasik ben? Zirik dedi hep ben, aldım benim dediler, kriyler. Sotkırı gözler, kardeşim.